Qashqar xalqimizning mehri oqibat, ham fikrlik, ham jihatlik, birdamlik va o'zaro beg'araz yordam kabi insoniy fazilatlarni tarannum etuvchi azaliy qadriyat hisoblanadi. Asrlar osha bobolarimiz Qashqar yo'li bilan ulkan bunyodkorlik, qurilish, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish, shu jumladan mahallalar, ko'cha va xiyobonlar, muqaddas qadamjolar, xonadonlarni saranjom sarishtalash, turli xil daraxt va gul ko'chatlarini ekish kabi xayrli ishlarni amalga oshirgan. Ayni azaliy an'analar bugungi kunda ham o'z ahamiyatini yo'qotgan. Yo'q. Hozirgi kunda ham xalqimizning mazkur xayrli tadbiri yurtdoshlarimizni birlashtirish, mehnat unumdorligini oshirish va albatta atrof muhit ozodaligiga e'tiborni yanada kuchaytirish maqsadida amalga oshiriladi. Bugun yurtimiz bo'ylab umumxalq hashari tashkil etildi. Dastlab shu haqda. Navroz umumxalq hashari davomida korxona va tashkilotlarning ko'cha hamda yo'laklari tartibga keltirildi. Qurilish va maishiy chiqindilar to'planib, chiqitga chiqarildi. Shuningdek, hududlardagi daraxtlar va butalar oqlandi. Bugun umumxalq hashariga chiqdik. O'zimizni hissamizni ham qo'shmoqchimiz. Bankda men 1 yildan beri faoliyatimni olib boraman. Yetakchi mutaxassisman. Mana o'tgan yil ham biz hasharga chiqqanmiz. Mashinaga chiqib toza havoga hasharda qatnashib tursa bu yaxshi deb o'ylayman. E'tiborlisi shanba ko'pchilik uchun dam olish kuni bo'lishiga qaramay, erta tongdan xayrli mehnatga bel bog'laganlar ko'p bo'ldi. Xodimlarni shunaqa mas'uliyatligi, ertalabdan shu hammaligi yig'ilishganiga xursand bo'ldik. Mana hozir hamma yoni umumxalq hashari. Qo'limizdan kelgancha bankimizni ko'rkiga ko'r qo'shamiz. Aslida xalqimizning asriy an'analari ichida hashar alohida o'rin egallaydi. Jamoaviy mehnat tufayli joylar obod qilinishi barobarida insonlar o'rtasidagi hamjihatlik ham mustahkamlanadi. Shu ma'noda hasharda qatnashgan ko'ngillilar o'z hamkasblari bilan obodonchilikka hissa qo'shar ekanlar, shahar ham yanada fayzu chiroy ochdi. Buni ko'rgan ko'ngillar ham yorishdi. Azizaxon Ilyosxon va Sirojiddin Husanov yoshlar. Umumxalq hasharida buxoroliklar ham katta ishtiyoq bilan qatnashdilar. Tozalash, orasalik ishlari bilan birga manzarali daraxt ko'chatlari ham o'tkazildi. Bu hashar juda kerak edi bizaga. Chunki mana qishdan chiqdik, mana bahor boshlandi, bahor ayyomi boshlandimi, tabiat uyg'ondi. Endi yerlarimizga gullar ekishimiz kerak, daraxtlar, ko'chatlar qurishimiz kerak. Mana shu ishlar boshlanib ketdi. Bugun mana havoni salqin bo'lishiga qaramasdan, ko'ryapsizki, fuqarolar chiqib o'zining ishini qilyapti. Bu o'zining ishtiyoqi bilan, o'zini nima, vatanga bo'lgan muhabbati bilan bu ishlar boshlanib ketdi. Ta'kidlash lozim. Navro'z umumxalq bayramini munosib nishonlashga tayyorgarlik ko'rish maqsadida tashkillashtirilgan xayriya hasharidan tushgan mablag'lar boquvchisini yo'qotgan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga, yolg'iz qariyalarga moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatish kabi tadbirlarga sarflanishi nazarda tutilmoqda. Namanganda ham obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish umumxalq xayriya hashari uyushqoqlik bilan o'tkazildi. Erta tongdan bahor nafasi ufurib turgan yurtimizda korxona, tashkilot va muassasa xodimlari, mahalla faollari o'z hududlaridagi ko'cha va xiyobonlarni tartibga keltirdilar. Ariq zovurlar tozalanib, chiqindilar chiqarildi. Mevali va manzarali daraxtlar oqlanib, ularga shakl berildi. Turfa xilda gullar ekildi. Hamma yo'lni tozalaymiz, maktabimiz jamoasi bilan, pedagogik jamoasi xodimlarimiz bilan hamma yo'l toza, chiroyli bo'lib yam-yashil bo'lsa o'zimiz uchun foyda, o'quvchilarimiz va xursand, hamma yaxshi kayfiyatda. Hashar bahona mahallalar tashabbusi bilan mavjud qabriston hamda ziyoratgohlarda ham keng ko'lamli obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Quyroviston mahalla fuqarolar yig'inda joylashgan qabristonda ham hashar qizg'in tus oldi. Qabrlar o't-o'lanlardan tozalanib, yo'lakchilar tartibga solindi. Eng muhimi bu yumushlarni keksa yosh ixtiyoriy ravishda uyushgan holda amalga oshirdilar.